Iftorlik uchun tayyorlasangiz ham juda ham mazali chiqadigan shunaqa 3 xil pesочный og'zi eriydigan piroglarni tayyorlash bugun sizlar bilan o'rganamiz. Eng zo'r tarafi bitta xamirdan shunaqa 3 xil nachinkali pirog tayyorlasangiz bo'ladi. Masalliqlarimizni hammasini ketma-ketlikda tog'orchaga solib olamiz va elangan unimizni ham solib, qo'lga yopishmaydigan yumshoq xamir qorib olamiz. Tayyor xamirimizni 3 ta zuvalaga bo'lib olamiz. Menda qoliplarim har xil razmerda bo'lgani uchun zuvalalarni har xil razmerda kesib oldim. Xamirlarimizni yoyib, qolipimizga joylab olamiz. Endi nachinkalarni tayyorlashni boshlaymiz. Birinchi tvorожный nachinkamizni tayyorlab olamiz. Hamma masalliqlarimiz ketma-ketlikda solgandan so'ng bir xil massa qilib blender qilib olamiz. Tayyor nachinkamizni xamirimiz ustidan solib olamiz. Xohishga qarab har xil mevalar terib olsangiz bo'ladi ustidan. Men malina terib oldim. Ikkinchi xamirimizni ham qolipga joylagandan keyin chetlarini tekis kesib olamiz. Endi yong'oqli nachinkamizni tayyorlab olamiz. Yong'oqli nachinkamizı ham xamirimiz ustiga solib, duxovkada pishirib olamiz buni ham. Ikkinchi xamirimizni esa nachinka solmasdan o'zini pishirib olamiz. Ustiga varyoniy sgushenka surib, bananli terib olamiz. Ustiga esa xohishga qarab qaymoqli yoki cheese krem tayyorlab, shunaqa gulchali nasatkada chiqarib olamiz. Retseptlarini to'liq opisaniyada yozib qoldiraman. Video yoqqan bo'lsa, yurakchani bosib duo qilib qo'ysanglar, xursand bo'laman.